Assalomu alaykum yurtdoshlar. Bugun sizlarga 2 etajli 130 kvadrat metr hovli joyini ko'rsatamiz. Shpokolovkadan chiqib tayyor o'tiribdi, oboy kutib turibdi. Oboyni bosib qarasa, chiroyli bir uy bo'ladi, ya'ni patologlar qilinib, tayyor galagenlar bilan. Xullas, uyimiz 50 qilingan bo'lgan, xom bilan pishgan aralash, to'g'rimi? Nelarni to'pli pul bor hozirgi kunda? Dalanda bor, kuxnida bor, politonda bor. Bu yerda Polni bor bu yerda. bor, ha? Dalanda. Kafelam to'pli pul. Yaxshi, kengda bir ko'rib, tomosha qilib chiqamiz. Novajlar qoladi, texnikalar qoladi, narsa bormi variantlari? G'ollarmi? Texnika g'alla qoladi. Qoladi, ha? Ha. Ataplina bor. Gaz, suv hamma bor. To'g'ri kelib yashidon xolasizlar, mana bu yerlar xolasizlar, davom qildirishga oboyni yopishtirib. Endi chiqamiz, spalniyaga kiramiz. Spalniyada nelar qilamiz mebellar, yoki yetamiz? Shuna mebellar ketamiz. Ikkitamiz, yaxshi. Samozyga kiramiz. Kirmashin qoladimi? Kirmashin qoladi. Bundan chiqamiz, kuxniyamiz. Kuxniyamiz keng o'rtoqlar. Ham bor. Ben bor. Dulkonturniy kotel yana yurt turganimizning to'pli polni sistemasi. Bog' yo'qmi bu yerda? Bog' bor ekan kichkina. Bir paxsa urab berish kerak ekan-da. Yetdik endi. Bundan chiqamizda yuqoriga ketamiz. Bu ne o'xshaydi uni? Kladovka deng. Zilanti. Zilanti yo'q. Oyog'imiz texnikalarmi qoladimi? Qoladi bu. Daroshkada? Qoladi. Qoladi ekan, yaxshi. İkinci taşımızdan çıktık. Trenajör ne? Trenajör ham qoladimi? Yo'q, Gelirse qoladi. Qoladimi? Yugurib yotaverasizlar keyin. Sport sağlık yarog'i deb. Ha, bilmiyorum to'pali. Ben avtomatda. Avtomatda qo'shib berish kerakda. Deski xonamiz ekan. Bir yana chiqsangiz yine oynadan qarab o'tirasizlar. Bog' hamda kislorodi boy yer. Bundan chiqamiz. Bir yarim samozyelmi? Yaxshi, o'ynaymiz. Bir spanoy. Uxlatdik. Yaxshi balla uxlatdik ham bir de. Qani bu yerdan shunda bahosini necha deymiz bu endi? Hozir ko'chaga chiqalik, ko'chada natamiz u. Yeni bo'ylarni aytib beradi. Hamma desam tushuntirib o'tadi. Bahasi necha so'm endi bahasi deb tursizlar. Bahası 900 milyon so'm deb turibmiz, kelishib beramiz. Tapisani kim bu? Bu sen juda. Tak, yine çıkamızdan hazır. Şimdi bir adrese geleden bozak yurttaşlar. Yenge aşka bas gidemiz bize. Şu 50. mektep bilen geleverse 50. mektebe urulasla. Çepebi burulasadan ahırgı köçe bir. Şimdi halatta yine. Yeni çabanı şunda. 11.20 yine 11.20 elde. Uzinası? Uzinası 11 yarım özü. Ona kuruluş olan lakin. 11.20'ye ona kuruluş. Azı zanlı kvadratın çe yeni boyu. 4'e 5 yarım. Aha. Spalnin çe'de? Spanyollar, kuxnilar 4'e 4. Sanozyalar 2'le 2. Cünelli pulun çesam. Pulu 900 milyon so'm gelişip beramiz. Telefon numaranı aytayım. 93'lük 749 30 30. Maşinen bar teklamız mı? Maşin korpus bo'laveradi. Yetaveradi. Ekranda telefon nomerlar bemalol urjat qilarsa uy egalariga makler yo'q, posrednik yo'q o'rtada bemalol o'zlarini bog'lanasizlar. Sog' bo'linglar.